Ollohni rozi qilaman degan odam bir paytda o'zida ota onani rozi qilish kerak. Ota onani rozi qilmasdan turib Ollohni rozi qila olmaymiz ekan, azizlar. Abu Hurayra roziyallohu anhu qanaqa mashhur sahoba bilasizlar, eng ko'p hadis rivoyat qilgan. Rasulimiz alayhissalom davrlarida g'azotga chaqirildi. Abu Hurayra roziyallohu anhu "Men ketaman" deyodilar, onalari aytdilarki, "Bormagin" dedilar. "Men yolg'izman-ku" deyodilar, o'g'li "Ketaman" deb turib oldi. Shunda onasi qo'li bilan ko'ksiga urib, "Men seni shu yerda sut berib boqqanman" deb juda xafa bo'lib ketdilar. Keyin o'g'liga bildirmasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib voqeani aytib berdilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu bundan bexabar keluvdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Abu Hurayra roziyallohu anhu yuzlariga qaramadilar. Shunda hayron bo'lib, "Mendan bir xatolik o'tdimi?" deyodilar. "Senmi onasini qo'lini ko'ksiga urgizishga majbur qilgan?" dedilar. Qaytib ketishlikka buyurdi. Aytdiki, agar sen Olloh yo'lida bir ish qilmoqchi bo'lsang, ana o'sha Olloh yo'lida onangga xizmatingni qil dedilar. Ota onaga xizmat qilishlik fi sabililloh bo'ladi, azizlar. Bu juda katta savob bo'ladi. Eng katta savoblardan bittasi mana shu. Shuning uchun qachon Olloh o'ziga ibodatga buyursa, ota onaga xizmat qilishlikni, ularni rozi qilishlikni amri birga keladi.